Assalomu alaykum barcha YouTube tomoshabinlari, sizlar bilan Kamina, har doimgidek Mansurbek va siz Mansur kanalini tomosha qilyapsiz. Aziz do'stlar, hozirgina ajoyib yangilik eshitib qoldim. Rossiyaning Moskva shahrida 8 noyabr kuni Mahmud Murodov o'zini muxlislari bilan ko'rishmoqchi ekan. Buni shunchaki sizlarga yetkazib qo'yay dedim. To'g'ri, videoyimiz juda ham oz, bu faqatgina sizlarga yetkazib qo'yish uchun ushbu videorolikni tayyorlab qo'yibman. Albatta, qisqa videorolikni. 8 noyabr kuni UFC ning O'zbekistonlik birinchi UFC-chi Mahmud Murodov Moskva shahrida o'zini muxlislari bilan ko'rishadi. Da, 8 noyabr kuni do'stlar. Albatta, buni yetkazib qo'yish meni burchim do'stlar, shuning uchun sizlarga yetkazib qo'yay deyapman. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'linglar hamda like bosib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yinglar. Bugungi videoyimiz shunaqa bo'ldi, ya'ni qisqacha ozgina video bo'ldi. Sizlar bilan keyingi uzoq va qisqarli videoroligimizda